Viloyat musiqali drama teatrida fuqarolik jamiyati haftaligi doirasida 3 dekabr xalqaro nogironligi bo'lgan shaxslar kuni munosabati bilan o'tkazilgan xayriya marafoni jamoatchilikni bir maqsad atrofida birlashtirdi. Ushbu tadbirning asosiy maqsadi jamiyatimizda nogironligi bo'lgan insonlarni qo'llab-quvvatlash, ularning imkoniyatlarini kengaytirish va mehr-oqibat hamda insonparvarlik g'oyalarini yanada kuchaytirishdan iborat. Inson qadri uchun shiori ostida o'tkazilgan xayriya marafonining asosiy mazmun mohiyati jamiyatda nogironligi bo'lgan shaxslarga nisbatan e'tibor va g'amxo'rlikni kuchaytirish, ularning ijtimoiy faolligini oshirish hamda teng huquqli fuqaro sifatida hayotda o'z o'rnini topishlari uchun sharoit yaratishdan iboratdir. Tadbirda jamoatchilik vakillari, ijodkorlar va faollar bir maqsad atrofida birlashdilar. Jamiyatimizda nogironligi bo'lgan shaxslar uchun keng imkoniyatlar yaratish, ularning hayotga yanada qat'iyat bilan kirib borishlariga ishonch bag'ishlash, badiiy musiqiy chiqishlar, vatanparvarlik ruhidagi qo'shiqlar, raqslar tadbirga yanada mazmun bag'ishladi. Unda so'z olganlar bu kabi tadbirlar insonparvarlikning amaliy ifodasi, hamjihatlik va birdamlikning yorqin namunasi sifatida ijtimoiy ahamiyat kasb etishini, yurtimizda hech kim e'tibordan chetda emasligini ta'kidlashdi. Nogironligi bo'lgan shaxslar kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan nogironlar kuni deb e'lon qilingandan boshlab biz har yili muntazam ravishda e'tibor kunini biz nishonlab kelamiz. Bu tadbirni o'tkazishimizdan maqsad yil davomida qilingan ishlarimizni bir sarhisob qilib olamiz. Demak, nimalarga e'tibor berdik, nimalar qolib ketdi, kelasi yilda nimalar qilishimiz kerak, buni biz o'zimizga reja qilib olamiz. Bugungi kunda o'tkazayotgan xayriya aksiyamizda ham maqsadimiz nogironligi bo'lgan shaxslarni ozgina bo'lsa ham kayfiyatini ko'tarib, demak, inklyuziv turizm deymizmi, shu barcha uchun turizm degandek ziyoratlarni tashkil qilganmiz. Tadbir nafaqat moddiy yordamni, balki ma'naviy qo'llab-quvvatlashni ta'minlashi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Jamiyatning birlashgan holda amalga oshirgan har bir ezgu harakati nogironligi bo'lgan shaxslar hayotini yaxshilashga, ularning imkoniyatlariga ishonch uyg'otishga va jamoatda faol ishtirok etishlariga zamin yaratadi. Tadbir doirasidagi nogironligi bo'lgan shaxslar uchun Samarqanddagi Boqiy shahar turizm majmuasiga tashkil qilingan sayohat ham yorqin lahzalarni ulashdi. Bu sayohat nogironligi bo'lgan ishtirokchilarga yurtimiz tarixiy merosini ko'rish, uning mohiyatini his etish va ma'naviy zavq olish imkonini berdi. Qadimiy inshootlarning g'aroyib me'morchiligi, boy tarixi va madaniy qimmati ularda katta taassurot qoldirdi. Shundan so'ng bir piyola choy tashkil etilib, dasturxon atrofida jamlanganlar o'zaro suhbatlashib, bir-birlariga yaqinroq bo'lish imkoniyati yaratildi. Tadbir nogironligi bo'lgan shaxslar uchun birdamlik va do'stlikni yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Bu kabi tashabbuslar nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatdagi o'rni va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish, eng muhimi har bir insonga bo'lgan hurmat va e'tiborni amalda ko'rsatishga zamin yaratadi.